Медитация ОНА. Қаршимизда онамизни тасаввур қиламиз ва уларга борлигича қараймиз. Онамизни борлигича тасаввур қиламиз. Қандай бўлсалар, шундай. Ва онамизнинг бизга она бўлиши уларга нимани англатганини тасаввур қилиб кўрамиз. Onamiz bizning otamizni uchratdilar va ikkalasini juft sifatida ayol va erkak bo'lish istagi qamrab oldi. Bu istak qarshi turib bo'lmas istak edi. Chunki uning ortida ilohiy kuch turardi. Ularni bir-biriga birlashtirgan kuch aynan ilohiy kuch ekanligi ularning o'z istaklariga qarshi chiqolmaganliklarining dalilidir. Aynan ilohiy kuch. Va onamiz biz bilan homilador bo'lganliklarini anglab yetdilar. Tushundilarki, endi ularning hayoti umuman boshqacha. Boshqacha. Butunlay boshqacha tus oldi. Onamiz endi yoshlik o'z nihoyasiga yetganini tushunib yetdilar. Mana shu ondan boshlab tamoman yangi, boshqalar xizmatidagi hayot boshlandi. Bizning xizmatimizdagi hayot boshlandi. Onamiz bunga va uning bahosiga rozi bo'ldilar. Buni qabul qildilar. Homila va tug'uruq bilan bog'liq xavflarga ko'ndilar. Aslida bu hayot mamot darajasidagi vazifa edi. Onamiz uchun ham, biz uchun ham. Va onamiz bunga rozi bo'ldilar. Onamiz biz bilan jipslashdilar. Onamizning bizga homilador bo'lishlari bilan bog'liq bo'lgan hamma narsa ilohiy harakat edi. Onamiz bu harakatga ko'ndilar va uni qabul qildilar. Keyin esa biz tug'ildik. Onamiz bizni ko'ksilariga bosdilar va bir lahza ilgari bo'lganliklaridan boshqa odam ekanliklarini, endi ona deb atalmish buyuk nomning egasi ekanliklarini tuydilar. Endi ona hayot deb atalmish maydonga xizmatga chaqirildilar. Tunu kun, ertayu kech. Onamiz bizning xizmatimizga chaqirilgan edilar. Bizning xizmatimizda bo'lish uchun ona ko'p narsadan kechishi kerak edi. Bunga ham rozi bo'ldilar. Chunki bu bizning hayotda omon qolishimizni ta'minlar edi. Buni bir lahza tasavvur qilib ko'raylikchi. Bu qanday jasorat? Buning bahosi va talablarini bir tasavvur qilaylik. Oramizda o'zlari ona bo'lganlar buni yaxshi bilishadi. Aynan shu bilan birga qanday baxt bu? Onamizning borligi. Qanday bo'lsalar, aynan shundayliklari. Bor ojizliklari yu qiyinchiliklari bilan. Aynan mana shu ona biz uchun eng to'g'ri ona. Aynan mana shu ona bizga hayotni bergan ona. Aynan mana shu ona bizga hayotni ko'rsatdi, o'rgatdi. O'z hayotimizga ega bo'lishimiz kerakligini ko'rsatdi. Onamiz doim biz bilan birga.
nafaqat tanamizda, balki har bir hujayralarimiz, qalbimiz va hatto taqdirimiz ham onamiz bilan hamohang. Va to onamiz bilan ularning yonlarida hamohang bo'lsak, bizga ham taalluqli bo'lgan yaratish kuchi biz bilan birga bo'ladi. Hozir onamizning ko'zlariga boqib, tanamizni, aqlimizni va yuragimizni ularga ochamiz va ha deymiz. Ona jonim, ha. Mening hayot ekanligim faqat siz mening onam bo'lganligingiz uchun. Aynan siz mening onam bo'lganligingiz uchun men o'z hayotimni yashay olaman. Aynan shundayligingiz sababli. Ona jonim, men sizni bilmasligimni tan olaman. Siz haqingizda tasavvurim bor, lekin aslingizni bilmas ekanman. Men sizning chuqur o'ylaringizdan, ko'nglingizning tubidagi sirlaringizdan bexabarman. Men sizning taqdiringizni bilmayman. Sizning oilangizni boshqaradigan kuchlarning ishidan bexabarman. Siz bilan bog'liq bo'lgan deyarli hamma narsada ojiz va notavonman. Jonim onam, hozir men sizning qarshingizda peshonam yerga tekkancha ta'zim qilaman va sizning taqdiringizni boshimni ekkan holda hurmat bilan qabul qilaman. Sizni onam deb qabul qilaman. Borligingizday qabul qilaman. Jonim, onam.